Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Ummon guruhi solisti avariyaga uchraganidan xabaringiz bor va shu o'rinda Ummon guruhi a'zosi Shohrux o'zining Instagram sahifasida savollarga javob berishini aytib o'tdi. U savollarga Zohid hali ham komada ekanligini va xalqdan duo qilishlarini so'rab qoldi. Endi bu haqida nima deyishim mumkin? Qonun hamma uchun baravar albatta, qonuniy chora ko'riladi. Bu bizning qo'limizda emas, bu qonun qo'lida. Qonunda yozilgan bandlar bor, shu 266-chi modda bo'yicha jinoiy ish uje ochilgan uje. Zohid o'ziga kelsa inshaalloh, keyin u yog'ini sekin hal qilishadi. Rahmat o'zimni holim, ahvolim yaxshi, Allohga shukr. Şu ikide ortağım halı sahibi ayağa götürüp geçişse hemen cahil olabilir. Halim sonra geniz üçün rahmet. Cesur Instagram sahifesi yok. Satsan hissette yok Cesur. Fakat Telegram var. Telegram'da tanıyım.